Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Men maktabgacha ta'lim vaziri o'rinbosari Yo'ldosh Maqsud Abdullayevman. Ruxsat bersangiz, savollarga o'zim javob bersam. Marhamat. Hozir deputatimiz tomonidan ko'tarilgan savollar o'rinli. Albatta, 2018-19 yillar davomida 1400 dan ortiq tadbirkorlar bilan bitimlar imzolangan edi. Aytishimiz kerakki, mana shu davlat xususiy sherikchilik loyihalari boshlanishidan oldin prezidentimiz qarori bilan 200 million AQSh dollari miqdoridagi xorijiy investitsiyalar ushbu loyihalarga yo'naltirilishi belgilangan edi. Lekin tadbirkorlar tomonidan talabni ortganligi, mana shu berilgan imtiyozlar ayniqsa hech qaysi davlatda ko'rinmagan 1%lik kredit 15 yilga 1%lik imtiyoz bilan kreditni berilganligi juda ham ko'p nima deydi, talabni oshirib yubordi. Shu sababli 1400 dan ortiq bitimlar imzolanganida, lekin shunga qaramasdan Moliya vazirligi bilan hamkorlikda 250 million AQSh dollariga yaqin mablag' yo'naltirildi. Bu o'sha belgilangan rejadan yana 50 million miqdorida ortiqcha mablag'lar yo'naltirildi. Bu yo'nalishda haqiqatda yanvar oyida muhtaram prezidentimiz qarorlari bilan 4581 sonli qarorlari bilan o'sha qo'yilayotgan tariflar doirasida bundan buyoniga 20 yildan boshlab tuman markazlarida bo'ladigan bo'lsa davlat xususiy sherikchilik 8%, chekka qishloqlarda 5%, respublika viloyatlar markazlari shaharlarda 12% etib belgilandi. Mana shu belgilangandan keyin ko'p tadbirkorlar o'sha 1%lik kreditga qiziqqanligi ko'rinib qoldi. O'sha tadbirkorlar foiz stavka 5-8%lik ham bu Markaziy bankning o'rtacha foiz stavkasidan kam bo'lganligi, bu foizlar ham imtiyozli hisoblanadi. Bugungi kunda 100 dan ortiq tadbirkorlar o'zini o'sha loyihalarini amalga oshira olmasligini bildirib, bizga o'sha bitimlarni bekor qilish bo'yicha murojaat qilgan. Biz bulardan bitimlarni bekor qilindi. Lekin o'sha iqtisodiy jihatdan samarali deb topilayotgan qolgan 263 ta bitimlarni Moliya vazirligi bilan investitsiyalar vazirligi bilan hamkorlikda bosqichma-bosqich moliyalashtirish amalga oshirilyapti. O'tgan oyning o'zida Moliya vazirligining yordami bilan 128 milliard mablag' 67 ta tadbirkorlarga yetkazib berildi. Bugungi kunda Saudiya rivojlantirish fondi bilan 11 million AQSh dollariga kelishuvlarimiz bor. Shu haftaning o'zida Moliya vazirligi va Saudiya fondi o'rtasida bitim imzolanadi. Yilning yakuniga qadar 11 million AQSh dollari ham mana shu sohaga yo'naltiriladi. Bundan tashqari Kuvayt fondida 30 million AQSh dollari hamda Islom taraqqiyot jamg'armasi tomonidan ham 30 million AQSh dollarlik kelishuvlar amalga oshirilmoqda. Mana shu xorijiy investitsiyalar jalb qilinishi bilan bosqichma-bosqich yo'naltirilishi reja qilib olingan. Hozir yana savol bo'ldi, oilaviy bog'chalar bo'yicha. Bu savol men o'sha jihozlar masalasida muammoni bizga Maktabgacha ta'lim vazirligiga hech qanday murojaatlar kelib tushmagan. Biz bu oilaviy bog'cha ochmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga to'siq bor deb o'ylamaymiz. Chunki noyabr, oktyabr oyining o'zida 1700 ta tadbirkor murojaat bilan chiqdi. Biz bulardan bitimlar imzoladik. Shu yilning o'zida 3000 ga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Jihozlash masalasida mahalliy hokimliklar bizga yaqindan yordam qilyapti. Hokimliklarni o'sha o'zlarini mahalliy resurslardan jihozlarga juda ham katta miqdorda mablag'lar yo'naltirilgan. Bundan tashqari oldin o'sha tadbirkor ayollar uchun alohida resurslar ajratilgan edi. O'sha xotin-qizlar qo'mitasi ishlab turgan paytda mana shu resurslardan ham oilaviy bog'chalarda ko'proq ayollar ishlaganligi uchun hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, mana shu byudjetni 9 oylik ijrosi bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishlarda, jumladan shanba kuni o'tkazilgan yig'ilishda men Moliya vazirligi va bojxona qo'mitasiga ikkita savol bergandim. Bu savollar bo'yicha javoblarni yozma tarzda berishlarini so'ragandim. Afsuski, Moliya vazirligidan mana bugun chorshanba bo'ladigan bo'lsa, 4 kun o'tgan bo'lsa ham javob olmadim. Bojxona qo'mitasidan javob berilgan qisman, lekin bu ham o'sha biz so'ragan ma'lumot berilmagan. Shuning uchun qaytarishga majbur bo'laman, undan uzr so'rayman.
Demek Moliya vazirligi savolim shundaki, mana prezidentimiz farmoni bilan mart oyida inqiroz jamg'armasi tuzilgan. Mana shu pandemiya jarayonida pandemiyaning salbiy oqibatlarini aholiga, tadbirkorlarga kamaytirish maqsadida va undan o'sha mablag'lar asosan 10 trillion oshiq mablag' xalqaro moliya tashkilotlari tomonidan, demak, tashqi qarz hisobiga shakllantirilgan va bu mablag'lar bugungi kunda shu 10 trillion oshiq mablag' sarflab sarflangan. Mana shu sarflangan mablag'lar ichida, demak, 2 trilliondan oshig'i, demak, korxonalarning moliya quvvat, moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun ajratilgan. Shundan 1 trillion 319 milliard so'mi byudjet sudalari sifatida, demak, katta monopol korxonalarga, katta korxonalarga ajratilgan. Albatta, bu tushunarli, ular asosiy ish beruvchilar, bo'lmasa iqtisodiy faollik kamaygan. Qabul qildik. Asosiy savol shunda bo'ldiki, mana shu sudalar qanday o'qitishga majburmiz endi, nima qilamiz? İkide tashkilotga subsidiya ajratilgan, ya'ni qaytarmaslik sharti bilan mablag' ajratilgan. Shulardan bittasi O'zbek Neftgaz aksionerlik jamiyati. Ularga demak 400 milliard so'm, ya'ni 40 million dollar atrofida mablag' subsidiya tarzida ajratilgan. Halbuki O'zbek Neftgaz, o'sha neft-gaz sohasi butun dunyoda bilamiz eng daromadli soha hisoblanadi. To'g'ri, bu yil o'sha talab kamayishi hisobiga gazga, neftga talab kamaydi, jahon bozorida narxlar tushdi, buni tushunamiz. Lekin yana o'sha iqtisodiy faollik qaytishi bilan bu soha o'sha dunyoda eng daromadli sohaligiga qaytadi va yana bu kompaniyalar katta-katta daromad qilishda davom etishadi. Bundan tashqari shu kungacha ham bu kompaniya monopol korxona sifatida O'zbekistonda o'sha eng daromadli sohani boshqarib, oddiy qilib aytganda o'sha qaymoqdan yuzaydagi yog'ni yalab kelgan korxona hisoblanadi. Lekin shunga qaramasdan bu korxona yana biz 400 milliard tashqi qarz hisobiga